Jizzax avtodiagnostikada navbatdagi avtomobil VAZ modeli Lada Niva Bru 7 litrli motor, blok kompyuteri bu. Bosch MG17970 bor. Xos kabellarni uladik. Bu mana bu yerga joylashgan. Programmasini shift qilish boshladik. Mashinani ishlashda detonatsiya bor. 4-chi pokoleniya gaz turibdi bunda. Programmasini dvux rejimli qilib, benzin uchun ham, gaz uchun ham oddiy-oddiyni qilib nastroyka qilib, ST Pro redaktori orqali redaktor qilib beramiz programmasini. Ot programmalarni nastroyka qilib bo'lgandan keyin, mashinani zavod qilib, test drive qilib yurib ko'ramiz. Hamda buni sistema oxlajdeniyasini, sovutish tizimini O'zbekiston iqlimiga moslab, ventilyator vaqtliroq ishlaydigan qilib programmadan nastroyka qilib beramiz. Videoni kuzatishda davom etinglar, keyingi videomiz test drive bo'ladi. Programmada o'zgartirilgan narsalar gaz pedaliga bo'lgan chustitilnis ko'tariladi hamda ugl operjeniya zarjigani optimalni qo'yilishini hisobiga mashinaning tortishin dinamikasida cho'tki o'zgarish bo'ladi. Programmirundan keyin bitta haydab tekshirib ko'ramiz. Test drive'da ham uni ko'rishingiz mumkin bo'ladi keyingi videoda. Kuzatishda davom etinglar. Xudo xolasa 10 kuni mo'ljallaganmiz Toshkent shahriga borib programmering ishlarimizni bajarib kelamiz. Endi mashinalar yig'ilib qolgan. YouTube kanalimiz bo'yicha murojaat qilishdi. O'shani ham hozirgi oxirgi videoda eslatib o'tishga qaror qildim. Chorsudagi parking yonida 24 soatlik moyka bor, o'sha yerda servis bor, o'sha yerga kelib murojaat qilsanglar, xudo xolasa 10 kuni kechgacha o'sha yerda programmering bilan shug'ullanamiz mashinalarni. Kanal kuzatishda davom etinglar.